Manamın videonu başladım. Ama geçelim. Manamın entri dasturu da tutgan loyuhamın sizlerle tanıştırma oxtumam. Men loyuham hakkında kapırıştan oldum. Sizlerle entri kodunu, entri pattern kodunu ve entri blok kodunu görsatıp ötaman. Mana entri pattern kodunu düşündüraman hazır. Sizlerle men Python'daki entry kodu da birinci ro'yxat açıp oldum ve ro'yxatning ichiga sonlarni kiritib chiqdim. 0 ham kiritdim. Faqat oxirida keyin qaysi klavishni bosganda yoki boshlanganda degan buyruqlarni def bilan berdim ve Python'dan foydalandim. Xullas, keyin jalik men o'sha sonlarni kiritib chiqdim, so'zlarni kiritdim. Xullas, mana shu ko'rib turganingizdek. Har ro'yxatni oxirigacha ko'rsatib o'taman. Mana ro'yxatimiz. Mana shu hisoblanadi. Ko'rsatadigan bo'lsam, buni oxiri uzun. Mana bo'ldi. Endi blok kodlashga o'tadigan bo'lsak, hozir men blok kodlashlarni ham ko'rsatib o'taman. Men fonga, ya'ni kutubxona foniga deyarli hech qanday kod kiritmadim. Mana blok kodlari, bu kodlarni sizga hozir oxirigacha ko'rsataman. Mana bu bo'ladi, keyin bu taraflarda ham bor. Mana kodlari, endi dasturni tushuntirib o'tadigan bo'lsam, bu dasturimiz nima uchun kerak degan savolga javob beramiz. Bu dasturimiz yosh bolalarning ingliz tili va rus tillarida raqamlarni o'rganishi oson bo'lishi uchun kerak. Bu entry botumuz bizga şu numaralarını o'rganishda yordamlashadi. Masalan, bu dasturni ishlatish uchun boshlash tugmasini bosamiz. Tugmasini va dasturimiz ishga tushadi. Mana qaysi raqamni uch tilda bilmoqchi bo'lsangiz, o'sha raqamni bosing. Boshiga tushish uchun tab faqat uchun O harfidan foydalaning. Qaysi raqam deb so'rayapti. Biz bunga masalan 8 raqamni kiritsak, 8 ni bosdim. 8 o'zbekcha, 8 English, 8 ruski deb chiqardi. Keyingi raqam degan buyruqni chiqaradi hozir. Yangi raqamni kiritding. 3 ni kiritsak, 3 o'zbekcha, 3 ingliz tilidagi, 3 ruski. Keyingi raqam yozuvini yana chiqaradi. Biz 1 ni kiritib ko'ramiz. 1 o'zbekcha, 1 english, 1 ruski. Bu 9 soniya davomida sizning o'qishingiz uchun saqlab turadi raqamlarni. Keyingi raqam endi 0 ni kiritib ko'ramiz. 0 o'zbekcha, 0 english, 0 ruski deb chiqardi. 4 ni bu keyingi raqam deb chiqarishini kutib o'tirmasak ham bo'ladi, chunki keyingi raqamni bossangiz sizga o'tib ketaveradi. Masalan, 2 ni, 3 ni, 4 ni, 5 ni, 6 ni, 7 ni, 8 ni va 9 ni. Endi boshida aytib o'tganimdek, O harfidan 10 ni chiqarishda foydalanamiz. Buni tekshirib ko'rish uchun men O lotin alifbosidagi O harfini bosib ko'raman. O o'zbekcha, 10 english, 10 ruski deb chiqardi. Endi yana bir nima eslatma. Boshida aytib o'tganimdek, yana u tab orqali bo'sh menyuga ham o'tadi. Mana tabni bosadigan bo'lsak, qaysi raqamni 3 tilda bilmoqchi bo'lsangiz, o'sha raqamni bosing. Boshiga tushish uchun tabni bosing. Faqat 10 uchun O harfidan foydalaning, ya'ni bosing degan. Yana o'sha boshidagidek davom etyapti. Endi men uni to'xtatib qo'yaman.